hikoyani keltirilibdi. Insonning boshiga sinov tariqasi har xil holatlar bo'lishiga mumkinligi to'g'risida Firavun alayhi lanani qizlarini sochini tarab yuradigan, tarab turadigan ayol bo'lgan ekan o'sha davrda. Doimiy ishi qizlarini sochini tararkan. Qiladigan ishi shu bo'lgan ekan. Bir kun tarayotgan jarayonida taroq qo'lidan yerga tushib ketar ekan. Tarovchi ayolni tarog'i. Shunda taroqni olayotgan paytida bismillah deb olgan ekanlar o'sha ayol. Haliga Firavunning qizi siz Robbingiz otamni aytyapsizmi degan ekan. Degani yo'q. Meni seni otangni robbisi bo'lgan Allohning nomi bilan aytyapman deganda. Deganda otamga aytaman bu gapingizni degan, to'g'ri degan ekanlar. Ayol kishining jur'atini qarang deganda. Borib otasiga voqeani aytdi. Chunki u xudolik da'vosini qilganda. Men xudoman deganda edi u. Bizi sochimizni tarayotgan ana shu ayolning qo'lidan taroqi tushayotgan jarayonda o'sha taroqni olayotganda bismillah deb aytdi. Otamni aytyapsizmi desam yo'q, otangni va meni seni yaratgan Robbimning nomi bilan aytyapman degan dedi. Men shuni quloqimni eshitdim va o'zidan tasdiqlatib oldim. Otajon deganda chaqir o'sha ayolni dedi. Chaqirgandan keyin qizimi gapi rostmi? Mendan boshqa Robbing bormi? Ha, bor. Meni seni va butun borliqni yaratgan Robbimiz bor, o'shaning nomi bilan aytdim men deganda misdan qozon yasashiga amr qilgan ekan Firavun. Misdan. Misdan qozon yasalib bo'lgandan keyin to'liq yoq quyishlikka va uni o't bilan qaynatishga buyurgan ekan. Ayolga aytdi, qaytasanmi, bo'lmasa hamma bola chaqimni shunda kuydiraman. Yo'q, qaytish yo'q menda degan ekan. Robbim yagona uni Robbim deb tan olganman, undan qaytmayman. Hech qachon seni Robb deb tan olmayman degan ekan. Yaxshi, bola chaqasini hammasini olib kelaylik. Hammasini olib kelgan ekan. Birin ketin bolalardan birinchi o'rin bolalardan boshlagin degan ekan. Qayna turgan yog'ni o'ylang, o'zingiz ko'zingiz oq qorasi farzandingizni o'sha yoqqa tashlasa nima bo'ladi? Ahvoli. Iymonini qarang, har bir bandani iymoniga qarab Alloh taolo sinov berar ekanda. Ayolni sinashlik uchun Alloh taolo shunday sinov berdi. U ayol nima dedi? Firavunga bitta iltimosi bor senga dedi. Shu o'lishingdan oldin bitta menga seni iltimosi o'kinchim bor, shuni bajargin sen dedi. Nima deganda? Shu hammamiz shu qozonga qaynaganimizdan so'ng hammamizni suyagimizni to'plab bitta joyga ko'mishlikni iltimos qilaman senda deganda, bo'ldi, seni bu iltimosing bajariladi degan ekan. Va hamma bolasini ko'zini o'ngida o'sha qaynayotgan yoqqa tashlagan ekan. Qo'lidagi chaqalog'i bor ekan. Shu chaqalog'ini olayotganda bir qadam orqaga tashlagan ekan. Hayoti dunyoda to'rtta go'dak norasida go'dak gapirgan debdilar Ibn Abbos roziyallohu anhu. Iso ibn Maryam Yusuf alayhissalotu vasallamdan guvohlik bergan go'dak Juray sohibi va o'sha taroqchi ayolning go'dagi debdilar. Norasida go'dak bag'rida turib onani orqaga qaytayotganda ona nimaga qaytyapsiz degan ekan. Go'dak tilga kirib dunyoning azobi oxiratda azobidan yengil-ku, nima qaytasiz degan ekan. Bardam bo'ling degan ekan go'dak. Shunda jasorat bilan oldinga chiqib bu bolani bergan ekan. Va hammasini shu qaynat turgan o'sha yog'da kuydirib halok qilgan ekan Firavun. Payg'ambar alayhisolatu vasallam Isro kechasida sayr qilyapman-u, bir hid, xushbo'y hidni men hidlayapman. Ma'tar hidi kelyapti. Do'stim Jabroldan so'radimki, bu qanday hidki? Men hayotimda ko'rmadim bunaqa hidni, hidlamadim. Nimani hidi deb so'ragan ekanlar. Bunaqa xushbo'y hid men tasavvurimga sig'maydi, on daraja xushbo'ylik ekan. Nimadan kelyapti? Qayerdan kelyapti do'stim Jabroil deganda, Jabroil alayhisolatu vasallam aytgan ekanlarki, o'sha Firavunni taroqchi ayolini bolalari bilan kuydirilganda shunga sabr qilgan ayolda Alloh taolo jasaddan chiqayotgan shu xushbo'ylik hid degan ekan. O'sha ayolni hidi shu degan ekan. Alloh taolo shu hidni Alloh taolo munosib ko'rgan ekan shu ayolni jasaddan chiqib chiqarib qo'ygan ekan. Birorta hid ko'rmaganman shu ayoldan chiqayotgan hid shu hid degan ekan Jabroil alayhisalom. Qarang-da buni.